Sizə assalamu alaykum. Yenə sizlər bilən Muhammad Ali. Sizlərə bütün nəsə göstərib ötəmə olduğun ki, eski abunəliyə gəldikdə razvodçuklar tərəfindən qoşulğan bu unitlər başqarış desəm boladı, bir yerə toplaş desəm boladı. Hazır özünüz videoda görəmiz. Şunda özünüz görüb baha çıxara olasınız. Effekti juda zor. Mənə yoqadı. Şunga sizlərə ham bir göstərib ötəy deyib video qilyapman. Ana unitlarni mana bunday qilib bitta joyga to'playimizda, mana bunday qilib bitta joyga to'playimizda mana shu joyga keladi unitlar, shu joyga to'planmaydi, bu joyga to'playimiz ana. Tushundingizmi? Mana shu yerga bosib turasiz. Ha. Ko'rayotgan bo'lsangiz, unitlar keldi. Yani unit keldi de şu joyga, lekin bu taraf yig'ilyapti. Şu oxirgi tochkaga kelib, mana shu joyga to'planadi bular. Juda zo'r narsa. Menga juda yoqadi mana shu narsalar. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu joyga kelyapti-da hammasi. Lekin bu taraf ketyapti. Şu oxirgi tochkada mana ko'rayotgan bo'lsangiz, oxirgi tochkaga to'xtaydi mana shu joyda. Buni xohlagan joyga borsangiz bo'ladi. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz. Bunu bosib turasizda, keyin bu tarafta anov qilasiz. Qaysi tochkaga bormoqchi bo'lsangiz, xoh bundan ham o'sha gap. Mana buni ham ko'rsatamiz. Ana shunday qilib nuklamizda bu joyni to'playmiz. Xoh unit bo'lsin, xoh anov bo'lsin. Hammasini shunday qilsa bo'ladi. Juda effekti juda zo'r narsa, menga juda yoqadi. Mana. Mana bunda ham o'sha gap. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana joyga to'planyapti mana. Kelyapti, to'planyapti. Keyin mana patrul qilsam bo'ladi buni. Mana ko'rsatib o'taman. Mana bu yerda razvedka qilib turasiz-ku. Endi bosasiz, bitta keldi. Ana shunday qilib razvedka qilsam bo'ladi ana. Tortib turib. Ana shu joyga. Ana ketdi. Ana shu to'rtta tarafda aylanib yuraveradi bular. Razvedka qilib, patrul qilibdi endi o'zbekchasini bilmadim nimaligini. O'zbekcha topolmadim deysiz. Bular ham o'sha gapni ko'rayotgan bo'lsiz, bu joyga kelyapti mana, to'planyapti bu joyda. Munayamda ham shu gap shu. Mana bunda yana to'rt burchak qildim. Ana shu tarafdan kelyapti ko'rayotgan bo'lsangiz. Ana shunday qilib to'rt tarafda aylanib patrul qilib yuraveradi ular. Juda effekti juda zo'r narsa. Menga juda yoqdi. Sizlarga katta rahmat, podpischiklar. YouTube kanalini qo'llab-quvvatlab turinglar, iltimos. Bundan ham zo'r videolarni chiqaramiz hali. Yaqinda xudo xolasa bir 3-4 oydan keyinmi? Bir yildan keyinmi yangi gero qo'shiladi bolalar. 4-chi gero qo'shiladi.